Diqqat! O'zbekistonda 18 yoshga to'lmagan yigit va qizlarni unashtirish taqiqlanmoqda va jarima miqdori ham normalni oshirilmoqda. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun videoni oxirigacha ko'ring va bittadan like bosib, o'z fikrlaringizni izohlarda qoldiring. Diqqat qiling, O'zbekistonda 18 yoshga to'lmagan yigit va qizlarni unashtirish marosimlarini o'tkazish taqiqlanishi kutilmoqda. Bu haqida tegishli qonun loyihasi Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan ishlab chiqildi va muhokamaga qo'yildi. Nikoh yoshiga yetmagan shaxs bilan haqiqatan nikoh munosabatlariga kirishish BHMning 10 baravaridan 15 baravarigacha, ya'ni 3 million 400 ming so'mdan 5 million 100 ming so'mgacha jarima solinishiga sabab bo'ladi, deyiladi xabarda.